Bitta layk bosib yuborishsinmi? Ha? Shu choyingizga layk bosib yuborishsinmi? Layk, shapaloq точно chiqmadi, laykni bosinglar. Qizartirib tashlanglar. Sog' bo'linglar, iloyim. Kayfiyatlarni ancha ko'targan bo'lsa, xursandman, xursandman. Iloyim. Yaxshi dam olinglar. Tunlaring xayrli bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'raman. Man bu shunaqa narsaki, masalan, 2 kilo bo'lsa, borgan sari o'sha minutga qo'shilaveradi. Andijondan salom 100 gram, 100 deyishyapti. gram bo'lib, oxiri 4 kilo, 5 kilo bo'lib ketadi. Andijondan salom deyishyapti. Andijonlik do'stlarimizga sog' bo'linglar. Salom. Rustamjon Qirg'izistondan, Rustamjon. Qirg'izistondan salom aytyapti. Salomat bo'lsin hammalar. Ana shunaqa ijod qilib turamiz, ustoz oldiga kelsak. Ajoyib so'ra, ajoyib suhbat. Bittasi aytyapti, qoshimiz kechasi uxlaganda sal og'riyapti, nima qilish kerak? Xorazmdan salom deyishyapti. Marlini namlab qoshingizga qo'yib oling. Marliydi. Marli. Chala siqing. Yaxshi bo'lib ketasiz. Xorazmliklar. Qorong'ida ko'zingizni ochib uxlasangiz ham bo'laveradi. Moskvadan Sherzod. Surxondaryodan. Sog' bo'linglar, umrlaringiz uzun. Surxondaryo, qarang, hamma joydan bor ekan, e? Iloyim xayrli bo'lsin. Muxlislaringiz. E? Yallama yavrum yallola, yallola shaylik. La tuya. Yallama yavrum yallola, yallola shaylik. Uchtami to'rtta bo'lib olishib hasratni shaylik. To'rtta beshta bo'lib olishib hasratni shaylik. Oq terakmi, ko'k terak, sizdan bizga kim kerak? Oq terakmi, ko'k terak, sizdan bizga kim kerak? Latviyadan, Rossiyadan yozishyapti. Latviyada Salom deyishyapti. salomat bo'lsin, opa qiz. Novosibirskdan yozishyapti. Novosibir. Novosibirda bo'lganmiz. Bo'lganman, Novosibirda o'sha Karabadanovka posyolkasida bo'lganman. Ismingiz Marat aka, manimcha. Marat deyishadi. Marat. O'zi Qo'nzalatoyman. Qanaqa? Qo'nzalatoy. Qo'nzalatoy deyishadi. Men ko'mirxonadan topishib olganman. Ko'mirxonadan topib olishgan. Ha. Qo'y. Lekin ko'mirgacha bo'lgan sharoitda yashab berdim. Ha. Morskoy deyishyapti keyingi payt. Ha, 3,5 yil xizmat qilganman dengizdan. Chiqib Nima yoz qilgan? bo'lmagan chiqib ketdim. Nima qilgansiz? Teleshka kiyyaptilar-ku sizga. O'shanga. Ikkita makan bitta qilib tiktirdim. Yo'q a? Mana Vnukovadan yozishyapti, salom deyishyapti. Ha. Vnukovadan. Привет! Qizil salom. Какое ты отношение к промышлению? Вдруг техническое положение, товарные наглаждения. Да-да. Отношение к укреплению при поворот ограблинский укрепление. Fransiyadan yozishyapti. Fransiya, bonjour. Ostonadan salom. Moskvadan salom. Sog' bo'linglar. Anjanilardan. Anjanlik do'stlarimiz yo to'g'atmanglar endi ketamiz. Qayerga ketdingiz? Ha? Ketib qolmang endi, gaplashishyapti. Chig'anaqlar yuvib keling, shina bo'lib ketdi. O'tiribdilar. Ya jicha shina bo'lib qoldi, qayoq bordim-da. Tojikistondan salom deyishyapti. Assalomu alaykum. Regarda. Aziz, nag'izmi? Mufti. Sog' bo'linglar. Oqilapoyon degan joyda meni qarindoshlarim bor. Tojikiston. Qo'qondan salom. Qo'qonda, yo'q Qo'qonlik borlar. O, Samarqanddan salom deyishdi. Samarqanddan. Samarqand yo kutishyapti, ammo borsangiz yo olib bo'lasiz, yo pali bo'lasiz. Muxlislaringiz ko'p. Samarqand. Сдерживающий, брат. Chachala qilib Chachala qilib Peterdan, Germaniyadan salom. Germaniya! Yes! Yomon urushda bo'lganman men. Germaniyadami? Yo'q, ungacha borolmadim. Amalda bo'lib qoldi. Mag'ilondan salom. Assalomu alaykum. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, xudo xohlasa. Bir kelinglar, bir chiroyli o'tiraylik. Ha? Telefonlashamiz ekan, Amerikadan salom deyishdi. Amerikadan. Amerikaliklar ham yurtdoshlar. Nima degan ekan? Американец. Hello. Hello, hello, ayva, hello. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, ishlaysiz yaxshimi? Moskvadan ko'rib o'tiribmiz. Malburo, sog' bo'linglar. Malburo, Malburo. Nima, Yekaterinburgdan salom. Sog' bo'linglar. Peterga. Moskvadan salom. Oltiariq o'g'loni. Sog' bo'linglar. Oltiariqliklar ham мужик bo'ladi. Конечно. Chelyabinskdan salom. Uzumni bakiga yo'llashib yuboradi. Nimani? Xomte. Assalomu alaykum, Tojikistondan bitta zo'ridan bo'lsin endi. Gap yo'q, nima qilaylik? Nima zo'ri? Zo'ridan jo'natib yuboringlar demadingiz. Og'izga jicha nam bermasangiz ichi nima bo'lib qoldi uzr. Uzr ham, muxlislar, hozir qaytamiz. Bular ko'rsatib turing. Tez borib keling, doma bir. Polvon deyishadi men aka. Polvon deyishadi. Men shunaqa polvon edim. Astraxan. Mana buni otini bilasanmi nima? Nima? Quymoqli bo'g'ishi. Shuni yeb men shug'ullanaman aka. 12 kilo Asror. ko'taraman. Bitta barmog'im. Assalomu alaykum. Angliyadan ko'rib turibmiz. Angliyadan. Angliya. Toshkent. Toshkent, og'ayni. Bexki. Hamma любой joyda aytamanu haligi naqmalaring halitdan jahlim chiqyapti hozir. Halitdan sakrayapti. Shundoq ikkita qo'ydim. Tamom bo'ldi. Og'ayni, to'g'ri gap. Mantlarim qadoq o'sha. De qisidiraveraman. Krasnodardan salom, Mirza aka, tashlab qo'yasizmi dam bo'lsa. Yomon trend bo'lganda u. O'zligi. Charchab ketdingiz. Charchab ketdingizmi? Odam charchaydi. Yakutiyadan salom, брат, zo'rda. Gurka. Ayo. Asrorbekdan salom. Asrorbek. Qarshi shahardan. Qarshidan. Peterdan bosib tashlashdi. Bu Mahkam tog'am taniganlar bo'lsa, bu ajoyib inson. Mana shu bog', mana shu trendga chiqqan bog'da doim съёмка qilamiz. Mana shu bog'ni haqiqiy avtori, egasi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Butun Farg'onani tog'asi hisoblanadi bu odam. Rahmat. Hatto nevarasi ham bobo demaydi, Mahkam tog'adir. Mahkam tog'adir ekan nevarasi ham. Kim o'g'li deb qo'yaman-da nevaramga. Akam tog'ani deb qo'yaman. Hali kichkina. U ham yomon hazil qiladi. Endi bolalar kelajakku o'sha aytishadiku, nima, ayol kishi shu farzandni hidini onalik nasib qilganda, tuqqanda чувствовать qilar ekan. Erkak kishi o'sha bolachani isini nabira ko'rganda чувствовать qiladi. Shuning uchun nabira ko'rganda Ana shu savollar berishyapti. Shular o'qib turaman sizga. Nima? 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 Tillo qo'ng'ir. Tillosi yo'q-u. Tillo bunday tepasini qarasang tillosi bor. Angrendan salom deyishyapti. Angrendan salom. Kerak. Ustozimiz sog' bo'lsin ilohim deyishyapti. Mahkam akani весь vodiy taniydi, hurmat qiladi albatta. Yaxshi yigit. Vodilliklar yozishyapti. Fadil Farg'onani bu chiroyli ob havosi joylashgan. Arxangelskdan. Arxangelsk nima dedi? Arxangelsk. Нормально, да? Нормально, да. Там. Arxangelsk. Assalomu alaykum, Mirzabek Xolmedovga osh qiluvdilar Mahkam aka, Rossiya Pushkino. Nurali. Nurali, да. Andijondan, Konibodomdan salom deyishyapti. Konibodom, Leninoboddan salom. Kim qattiq og'riyapti, shuni aytsanglar, shu aytib beradi shu odam davosini. Kimni qattiq og'riyapti? Bittasini ham bir joyi og'riyapti ekan, qayerdaligini bilmayapti ekan shu og'riqni. O'zingiz bo'sh qo'ying, bilasiz. Salqin osmonga qarab yotib. Barnauldan salom. Barnaulda nima bo'lyapti? Barnauldamiz. Shunaqa salom deyishyapti sizga. Keyinlar bu yurtga. Nima? Yegim og'riyapti. Yegim? Yegim. Что-то jumla noto'g'ri ketishi kerak. Ertaga o'zinglar. Ufadan salom. Ufadan salom. O't og'riyapti ekan, o't og'riganga nima qilsa bo'ladi o't og'rig'iga? Og'riq qaysi tomonda bo'lyapti? O'sha o'tada ekan, qayerdan bilaman. Xo'sh, oyog'iga beryaptimi? Ha, O'tkazib yuboribdi. Bittasini oyog'i og'riyapti ekan. O'sha o'tdiki. Buniki o'tdiki oyoqdan. Oyoqdiki o'tdiki. Tavba qildim. Ha. Shunaqa. O'tni ham ehtiyot qilgin degan. Ha, o'tni ham ehtiyot qilinglar. Shunaqa qilib yaxshi qilmasalar xafa bo'laman. Sukunat degan nima? Man o'rtoq qo'shimga Uchinchi oyoq og'rib turibdi, bezovta qilyapti ekan. Uchinchi oyoq kechasi o'ynab chiqdimda, zo'r bo'ldi. Kechasi qolib qo'ydi. Turgizib yubordi. Evet. Massaj qiladi, prostatani oldini oladi. Белый море ga bir keling. Белый море? Ha. Bo'lganmiz. Oqishni ko'rib qaytib kelgan. Juda ko'p oqish. Ekran boshqasi. Mahkam akani to'yini buzmadimi deb yozishyapti. Ya buzolmadim, ulgurmadim. Xorazm. Ustoz yo'l qo'ymadi. Keyin kaltak yeb oldim. Mayli. Bunday qilgan so'ng hamma skrinshot qilyapti. Juda qattiq bo'lgan zarba endi ustoz. Qo'li bizga dori-yu. Ba'zida bo'yimcha pastlik qiladi. Sizdami? Ha, haligi Bo'lmasam sog'inaman. Xorazmdan salom aytdik. Xorazmdan ova, harakatmisizlar, jallimi? Chiqsizlar. Ova. Bizda ham hayot falokat. O, yop salmalarda bir baliq. Assalomu alaykum hammalaringga. Tabib Qo'qonlik rostdan ham tuzatadimi? Shuni to'g'risini aytaverasiz. Aytinglar. Qo'qonniki bilmadimu, menda faqat momolar. Menda momolar, faqat momolarim bilan ko'raman. Hozir Zarafshon shahridan. Zarafshon. Sirdaryo Zarafshonimi? Mana shunday. Jizzax. Ha, bittasini tupugi og'riyapti ekan, tupugi. Tupugisimi? Ha, nima qilsam? Og'zida ko'p tushamas. Shu o'ynab qo'yar ekan og'zida. Turib bo'lmaydi. Turgimiz keldimi? Ha, Til bilan olib chiqib ketishdi. öyle. Ko'rsatib beradi, tuppa tupurib oladi. Ya tupurib beraymi? Ha, endi Qarshidan salom. Qarshidan salom. Qarshi Nalita vokzalida qatiqqa xamir o'girani solishib ichishadi. Отравление bo'lganlarga. Shu qoridan ketganligi ichi o'tayotgan odamni shunaqa bir bitta chini berishadi. Akbarovatdan salom o'qidik mana. Akbarobodlik qadrdonlar, ustalar bor yerda. Voronejdan salomlar Baxtiyorjon. Qayerdan? Voronej, Voronej. Voronej. Baxtiyorjondan вечный kayfga borman-da, респект братан ga. Снег теперь уже не тот, по темному поле, и все черные с каждым днем. Og'angarondan Po'latboy gapga o'xshatasiz. Toshkentga shu posaxonasi Toshkentda. Ha. Ketyaptimi bo'lmasa? Ketyaptimi? Как дела, Поладжан? Нормально? Ну, нормально пока. Что тебе не видать? А? Что тебе день не видать? Дом работает. Работаешь? Где? Дом. Дом. На дому работаешь? Кем работаешь? Чего? Домовойка. Va. Домовойка. Не понял. Ходжан. По профессии кем вы работаете? А, точно, знаю, это, Что такое? по-моему, бардак. Уже бардак. Jizzaxdan salom. Sankt-Peterburg. Salom. Oh, Jizzax. Ajoyib xalq. Samarqand. Ayniqsa Jizzax somsasi gap bo'lishi mumkin. Chinozdan. Bitta kosa-da. Ha. Kosa, razmer kosa. Shunaqa payt bo'ldi. Mahkam akam bilan, Qatam akamlar, biz Siddiq akam rahmatli. Somsani go'shidan jicha yeb qo'yapti, solib och, isrof. Shu darajada go'sht ko'p. Shashlik, faqat kabob, unaqa tandir kabob, hokimiyat, harbiy hokimiyat uyi. Qaytib brigadaga borsa shunday hokim kelib, sharoit qilib. Somsani ko'rsangiz, Bittasi sizni ko'rsa maza qilar ekan. Nimadan u? Qanaqadir Yostig'i qanaqa yotar ekan? Balandmi? Hayronman. Yonboshlab yoting, yonboshlab. Yonboshlab yotgan odam organizmi yaxshi bo'ladi. Dim tushgan yomon. Давай на русском. Tolmozor Hokimjondan salom. Hokimjon, salomatmisiz? Rossiyaga eson borib kelyapsizmi? Safarlaringizga bexatar bo'lsin. Allohga omonatmiz, sog' bo'ling. Hokimjon ajoyib ukamdi. Bir kelib bir gaplashganmiz, xudo xohlasa. Aka, taniysiz. Xudoyim qaytib bergan inson bu bola. Salomat bo'lsin. Chukotkadan salom. Chukotkadan. Брат, o'qiy, Mahkam aka, Muhiddin nima? Bag'ri ruscha ketyapti. Chukcha. Ya nimada o'qiding? Брат, o'qiyin deyapti Mahkam aka. Muhiddin, ты пришел на to'yga borgan ekansiz. Ha, ular to'y nima, Muhammad Karim Soipov bilan borgan ekansiz. Salomat bo'linglar. Eslaganlaringga rahmat. Karim aka. Qashqadaryodan Keliya aka. Qashqadaryolik do'stlarimiz. Sog' bo'ling. Qashqadaryo Sog' bo'ling. bizda qo'shiq eshityaptilar. Vulkanizatordan bo'lsin. А, вулканизация — это вакуумная система. Alloh rozi bo'lsin, hammalaringga salom. Вакуумная система. Ну. А, вакуумная система внутри, Ну, ограбление, ну, сокращение ну. и при поворот. Urgutli Suyunboydan salom, qozoqdan. Urgutli Suyunboy. Suyunboy. Ha. Suyunboy. Sog' bo'ling. Yorqinoy singlisidan salom. Kim edi? Yorqinoy singlisidan diyor. Yorqinoy. Yo, singlis ekan. Salomat bo'lsinlar.